Любой odam, любой bolani ota onasi qarshilik qiladi. Bitta o'g'il bo'ladimi, to'qqizta o'g'il bo'ladimi, qarshilik qiladi. Ana, o'zimdan bo'lgan narsani aytaman. Masalan, man oldin pul topmaganman PUBG o'ynab. Masalan, 5 ta stream qildim. Birinchisida 200 ta odam kirdi, ikkinchisida 80 ta odam kirdi, uchinchisida 60 ta odam kirdi. Aka, to'rtinchisida уже 400 ta odam kirdi, beshinchisida уже 1000 taga chiqib ketdi, aka. Sizlar ham agar o'ynashni bilsalaring, 12 soat, 13 soatlab bir kunda o'ynasalaring, hech qachon, agar shu narsani xohlasalaring, o'zlaring желания laring bo'lsa, hech qachon bu narsadan orqaga qarab, o'girilib qochib ketmanglar yoki uydagilarni gapiga kirib, bo'ldi, uydagilar shunaqa deb, shunaqa bo'lishim kerak deb o'ylamanglar hech qachon. Так что ko'tarilinglar, bosinglar oxirigacha, hech qachon to'xtamanglar. Главное, ichlaringda ana olov, motivatsiya o'lmasligi kerak. Motivatsiyalaring o'lmasa, faqat oldinga bosasizlar. Bu hayot bir marta beriladi yashashga. Hech qachon birovni gapiga kirib, nimadirdan qaytib, nimadir qilmanglar. Faqat o'zlaring bilganlaring, o'zlaring nimani xohlasalaring, o'shani qilinglar. Hammalaringga ishonaman, sizlar bilan aslo.